Meteora uchadi tezlikda oldinda g'alaba shohsupasi uning xayolida. Birdan g'ildiraklar sirpanib ketdi, dahshatli falokat uni yutdi. To'fon ko'rdi buni, yuragi ezildi, tormozni bosdi, yo'lga tizildi. Do'stini qutqardi, marrani unutdi. Haqiqiy qahramonlik g'alabadan ustun. Marraga oz qoldi, g'alaba yaqin edi, lekin do'stning dardi undan ustun keldi. Ortga qaytdi u sariq moshin tomon, ko'rsatmoqchi bo'ldi chinakam mehribon. Sudrab keldi uni asta marra chizig'iga. Muhabbat g'alaba qozondi ochko o'rniga. Asosiysi g'alaba emas, insoniy mehr. Asosiysi g'alaba emas, insoniy mehr. Bu bir poyga tarixida bo'lmagan voqea. Bugun nafaqat tezlik, balki buyuk qalb g'alaba qozondi. To'fon! Biz qildik! Rahmat, To'fon! Haqiqiy chempion bu g'alabani emas, do'stlikni tanlagan kishidir.